Assalomu alaykum, kanalimizda hurmatli obunachilar. Bugungi rolikimizda Urganch shahrida desak ham bo'ladi. Райцентр больница ning yonida joylashgan. Hurmatli obunachilar, garaji bilan hisoblaganda 3 qavat, ya'ni 1, 2, 3 qavatli 100% pishgan kiruvchi solingan, hurmatli obunachilar. Bir tikka xom kiruvchi ishlatilgan yeri yo'q. Shuning bir sifatli hovlicha bilan tanishib chiqamiz. Местоположение si райцентр больница ning yonginasida. Bu joyni avval ham chiqarib edik, endi yana ham chiqaramiz. Unda bir odam olaman deb edi, shu puli to'g'ri kelmay qoldi. Yana boshini sotib chiqartiramiz, hurmatli obunachilar. Joyimiz garajından fayda yozda garajından foydalanishına ne kam edi. Garajından foydalanmasangiz ham bo'ladi yozda, nechun desa, tala qaranglar, svет deb turadi. Mashin soyada turadi. Hurmatli obunachilar, ko'chasi shu salmog'icha bir 12 metr, 13 metr ko'cha. Ya'ni bu yerda mashin tursa ham ikki mashin bemalol o'tib qaytib biladi. Joy, hurmatli obunachilar, 100% pishgan kiruvchi qurilgan. Tikka xom kiruvchi yeri yo'q. Ham desa, joyimizda 100% подключение, ya'ni suvi, свет i, gazi o'tgan. Dokument 100% to'g'ri odlaringizga o'tadi. Dokumentidan muammo yeri yo'q. Hurmatli obunachilar, joyimizni inomida adashmasam kanalizatsiyasi. Yana bular ham tumba quyilgan, keyin kirish bilan o'rilgan. Hattoki лестница si ham quyma, белостена lar urilgan. Unda o'nta kanallarda qushadigan balkon ham bor, xudo xohlasa. Qani, bismillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bu bizani garaj, mashin qo'yadigan qismi. Shu darvozani chetidan, shu darvozadan bu devorgacha 13 metr почти. Hurmatli. Enine 3. Oyoq kiyimimiz kafel, теплый pol. Теплый polni tagida, hurmatli obunachilar, penopolistirol degan narsa bor. Penoplex. Oshu to'shalgan originalidan, ya'ni issiqlik pastga ketmasligi uchun uni ustidan quyilib, keyin turba tashlab, теплый pol etilgan. Kafellar etilgan, ko'rib turganlaringizdan. Bu tarafimizda bizani yana podvalni ikkinchi qismi. Bu yon tarafida bemalol, o'zi bu yon tarafida ham to'y bo'ladigan bo'lsa, erkaklarni podvalda suv bersa bo'ladi. Yo'q desangiz o'zingizlar ham foydalansangiz bo'ladi. Oyoq tilida top-toza endi men носки da yuribman. Top-toza. Так, endi bunda bizani joyimizda котёл i. Endi bu o'chdi. Hozir bilasizlar, havo уже плюс. Bunda stabilizator, reduktor, hattoki manometrgacha bor. Santexnika bir klass bosib qo'yishlaringizni maslahat so'rab qolaman. Nechun desa, santexnika ham, elektrik ham zo'r ishlaydi. Men tushunaman bu narsalarni. Shuning uchun bu yoqda havoni aylantirish uchun kichkina окошко, ya'ni oynasi bor. Ochasizlar. Unda oynasi bor. Buni ham ochasizlar, havo zo'r bo'lib aylanib turadi. Hozir korpusdan yaxshi, xudo xohlasa. Joyimiz boshli korpus bahada chiqartiramiz. Unda bizani bog' taraf. Shamolni kelishini qaranglar. Vah, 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 vah. Yana bog' tarafimiz. Bu yerda ko'rib turibsizlar, bug'doy ham bir narsa sasilga o'xshaydi. O'sibdi. Yonboshlari quyilgan. Bir paxsasida xom kerovchi ishlatilgan dedi. Uyning egasi boshqa yerlarida xom kerovchi tiqqatga ishlatilgani yo'q. Лестница si ham quyma, perilalarni нержавеющий stal, ya'ni chirimas metalldan qilib qo'yibdilar. Shamolni qaranglar, shamol zo'r kelib turibdi. Shamol zo'r. Bu bizani bog'imiz edi, orqadagi. Endi letniy nanda kuxnya qilaman deysizlarmi, boshqa nima bo'lsam aytsangizlar bo'ladi. Endi ko'chaga chiqamizdan, ko'chadagi darvozadan kelamiz. Joy haqiqatdan zo'r. Полный loyiq. Bir na emas. Xaltura ishlatilmagan. Qani bismillah. Eshikni ochdik yana. Bu bizani прихожая zona. Bellarimiz ham oyoq tellari тёплый pol, kafel, oboylari rossiyskiy oboylar bo'lgan, hurmatli obunachilar. Oynalar qo'yilgan, yana bir rakovinasi, orqasidan kafellar urilgan. Joy. Keyingi masalada bu yerimizda ko'rdingizlar past, bir 15 santimetrdan bu yonimiz baland bo'lib ketgan. O'shunda esa bu yoqdan kirasizlar, chang'i kirasizlar, bu yoqdan o'tmaslik uchun baland etilgan. Bu bizning dalan. 3'e 6 metr o'zida tushgan. Polni oboylar bosilgan, laminatlar to'shalgan, lyustralar qo'yilgan. Elektrikasini, hurmatli obunachilar, gap bo'lishi mumkin emas, elektrika dahshat. Pastdagi zalimiz 3'e 5,5 metrda tushgan bo'ladi. Oboylar yaxshi. Rossiyskiy oboylar bosilgan. Bu yerda endi quruvchimiz bir встроенный shkaf o'tkazsa degan maqsadda shunday qoldirilgan. Основной zal yuqorida lekin bo'ladi. Основной zalni ko'rsatib o'taman hozir. Zalga kichikroq deyishingiz mumkin. Lekin hurmatli obunachilar, yotadigan xona 6 xona bor. Hozir bilasizlar, hamma kafeda, restoranda bir yotibdi, u ham mehmon chaqirib yotmaydilar. Yana bizning lestnitsamiz, ya'ni pastdan, garajdan ko'rsatib o'tdik-ku buni. Pastdan chiqadigan yeri bu. Pastdagi sanuzel, hurmatli obunachilar, oyoqlarimiz kafel, тёплый pol, devorlarimiz kafel, potolokgacha, potolokka plastik, vannasi, unitazi, rakovinasi qo'yilgan. Kir mashina uchun tochkasi ham bor ekan. Kanalizatsiyasi suv uchun. Rozetkasi yanında. Boilerimizni 80 litrlik varianti. Bam жесткий подключение, ya'ni полный ulanib turibdi. Zo'r. Bu yerda nisha. Devonni o'zini o'zi o'tilgan, hurmatli obunachilar. Bu yerda har xil sredstvolarni qo'ysangizlar bo'ladi. Yana qo'yib tashlabdilar. Koko brendidan unitazlar. Va zo'r. Yana bunda bizani detskimiz 3'e 3,5 metrda tushgan xonani spalniya qiling. Boshqa narsa bilan oboylarni ko'rib turibsizlar, yaxshi oboylar bosilgan. Натяжной lyustralar osilgan. Keyingi masalada yana unda bizani kuxnyamiz. Kuxnyamiz ham farqli bo'lgan. Oboylar bosilgan. Bundan baq tarafga chiqamiz. Zo'rmi? Joy haqiqatdan zo'r. Endi ikkinchi etaj bilan tanishib chiqsak. Oboylar bosilgan. Lestnitsamiz quyma, betondan, нержавеющий stal. Perilasi ikkinchi etajdagi vannamiz, sanuzel. Hattoki ikkinchi etajimiz ham, hurmatli obunachilar, kir mashina to'rtga tashlangan. Mabodo 2 oila bo'lib yashasangizlar, yuqoridan kir mashina bo'ladi. Vannasi, unitazi, rakovinasi qo'yilgan. Gap turibdi. Tak, bu vannamiz edi. Keyin bir xona, bu xonamizda spalniya o'zi turadi. Bu yerda mayda-chuyda narsalar turadi deb planlashtirilgan. Bu yerda ham shu 3'e 3,5 metrda tushgan spalniyamiz. Oboylarni ko'rib turibsizlar, yaxshi oboylar bosilgan. Keyingi masalada основной zali bu yoqda bor. Bunda yuqoridagi avtomatlar. Основной zal yana bundoq hurmatli. 6,5 metr, 6,5 metre, 300 metr tushgan основной zal. Oyoq tellari laminat, теплый pol, devorlari обой, потолок gacha потолок i plastik. Unda 10 ta navbatda quchgan yeri, ya'ni balkon. Joyini elde qiblaga qarab turibdi. Bunda bilan yana bir xona. Bu yerimizda ham razmeri 5 3 razmerda tushgan. Спальный. Bu yerda ham rozetka kulchatorlar qo'yilgan, обой lar bosilgan. Oyoq tellari laminat, теплый pol. Потолок lari натяжной, lyustralar osilgan. Hurmatli tomoshalar, bu yerda suv, свет, gazdan muammo yo'q, bog'cha, maktab yonida, transportdan ham muammo yo'q. Nechun desa, joyimiz 19 yonida joylashgan, ya'ni rayon maydonchasi yonida. Hurmatli tomoshalar, shu bilan bo'yimizga bag'ishlangan videorolikimiz yetib borayotir. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, kanalimizga подписаться qilishni unutmanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, shu layk, kommentariy kutib qolamiz. Kimki neki ish boshlagan bo'lsa, hammamizga boshlanishimiz xayrli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Keyingi roliklarda sog'liqda, omonlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Hamma yaxshi kun to'y tomosha bo'ladi, hurmatli tomoshachilar. Layklarni gumburdatib, fikr mulohazani kommentariy yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Kommentariyani ham yaxshisini qoldirasizlar, men bilaman. Obunachilarimiz ichida yomon kommentariy yozadigan obunachilar yo'q deb o'ylayman. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Keyingi roliklarda yaxshi kunlarda, yaxshi yerlarda, yaxshi sabablar bilan uchrashguncha deb qolamiz, hurmatli tomoshachilar.